Nurik Studio. Yaxshi kunlaringizda, baxtli onlaringizda siz bilan birga. Sallanib, o'ylanib, bir qiz kelir nazlanib, shashlari jinalib, menda qoldim qiynalib, sallanib. Sizlar uchun chaqaloq chiqarish marosimi va sunnat to'y, beshik to'y, tug'ilgan kun hammasini o'tkazib beramiz. Hatto nomlarni qoldiramiz, nomlarga telefon qilib zakaz qilsanglar ham bo'ladi. Moskvadagilar, tanlovda hech qachon adashmanglar. Hamma sizlar uchun xizmatingizda. Qani oyoqlar sakrib o'ramiz, o'ynang. Assalomu alaykum, Nurik Studio tomoshabinlari. Bugun Muslimani 1 yoshi bilan tabriklaymiz. Yuziga kirsin, sog' bo'lsin, xudo qilsa tug'ilgan kuni chiroyli qilib o'tkazib beramiz. Bizani kuzatishda davom etding. Nurik Studio bilan birga bo'ling. Oila a'zolaringizdan xudo qilsa chiroyli qilib tabriklab boramiz. Agarda tabriklar qara kerak bo'lsa, pastdagi nomerga telefon qilsanglar, chiroyli qilib tug'ilgan kuningizni o'tkazib beramiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bismillah qizimning nuvarlarini tabriklayman. Xudoy mulqom qiz bo'lib, ota-onasining xizmatlari buyursin. Mulqom bir yilga yurtqa bir foydasiga tog'im farzand bo'lib yetishsin. Xudoy hamma ham shuyinda shunday gullar bo'lsin. Mutim. Emma o'qiyaringmi? Aytasiz. Muhaqqa qizim o'zim. Men sizlarga aytaman. Ko'radingmi? Mana musulmon qizim tug'ilgan kuni ham bor, 20 yoshlarga chiqsin, o'g'il qiz bo'lsin. Tabriklaymiz shu qizimizni 20 yoshlarga kirsin. Ha, men yetirsin. Shukrlar yetirsin. Ben nakil. Ne kötü şey ya. Ki yaşlar. Ben istedim. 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 Ben Tortlar diye mi? Sen kayılardın, karayı hoyasın kayılardın, saranmazsan uyran.
Yaşından,
Thank you.
Şanım seni şahsı kure min oy Şay demleytin kelin kelin
керек апам үшін.